kimyoviy muvozanat yetmish oltinchi test o'zbekcha to'plamda yetmish uchinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi demak geliyga nisbatan zichligi yettiyu yetmish besh bo'lgan azot ikki oksidi va kisloroddan iborat olti moyli aralashmani hajmi o'n litrli idishda reaksiyaga kirishdi kislorodning bir taqsim uch qismi reaksiyaga kirishganda muvozanat qaror topsa muvozanat konstantasini hisoblang ho'p aralashmani geliyga nisbatan zichligi berilgan yettiyu yetmish besh ko'paytiramiz to'rtga aralashmani moylar massasi kelib chiqadi o'ttiz bir endi aralashmada no bor va kislorod bor demak moylari massasi o'ttiz bir ikkalasini moyli bir mol bo'lganda massa o'ttiz bir gramm bo'ladi hop bir mol bo'lganda x mol azot bo'lsa bir minus k qolgani kislorod bo'ladi azotni massasi demak azot oksidi o'ttiz bo'lsa bir moyli massasi o'ttiz x bo'ladi kislorod o'ttiz ikki bo'lsa plyus o'ttiz ikki ko'paytirilgan bir minus ik bo'ladi endi massa o'ttiz birga teng umumiy massa bu kislorodni massasi azot oksidini massasi ikkalasi o'ttiz bir endi o'ttiz ikki minus ikki ik barobar o'ttiz bir ikki x barobar X bar 0, azot, 0, 0, nairsem, 0, yani bir x barobar nol besh bu degani azot ikki oksidi nol besh va birdan nol beshni ayirsam kislorod ham nol besh ya'ni mollari teng birga bir mol nisbatda degani bizga bir mol bu molar massasi bo'lgani uchun bir mol deb oldim lekin aslida bu aralashmani umumiy moli bir mol emas olti mol demak birga bir mol nisbatda bo'lsa nol beshga nol besh bo'lsa ikkalasi teng miqdorda demak no va kislorod uchga uch uch molga uch mol bo'ladi uch mol uch mol bo'ladi agar o'n litr bo'lsa konsentratsiyasi nol uch bo'ladi ikkalasiniki ham nol uch nol uch mol taqsim litrda ya'ni molni litrga bo'lish kerak endi reaksiyaga kirish kırş, kirishadi bu ikkalasi no va kislorod no ikkini hosil qiladi n a d m yozib olamiz ikki bir ikki dastlabki konsentratsiyalar nol uch nol uch kislorodning birdan uchdan bir qismi reaksiyaga kirishdi kislorod nol uch bo'lsa konsentratsiyasi uchdan bir qismi nol birga teng kislorod nol bir reaksiyaga kirishadi proporsiya qilib topishimiz mumkin n e oni nol ikkisi reaksiyaga kirishadi o'shanda muvozanatda nol bir qoladi muvozanatda nol ikki qoladi hosil bo'ladi demak nol bir reaksiyaga kirishsa nol ikki no e ikki hosil bo'ladi dastlab yo'q muvozanatda nol ikki bo'ladi reaksiyaga kirishganda muvozanat qaror topsa muvozanat konstantasini hisoblang nol ikkini kvadrati demak km barobar nol bar. butun ikkini kvadrati ya'ni no ning kvadrati bo'lingan kislorod konsentratsiyasi 0,2 ko'paytirilgan 0,1 ning kvadrati demak mana bu yerda kvadrat bilan mana bu 0,2 qisqarib ketadi tepada bitta 0,2 qoladi demak 0,1 ning kvadrati bo'lsa 0,01 degan. 0,01. Ya'ni 0,2 ni 100 ga ko'paytirishim kerak bu yerda chiqadi 20. 20. 20. КН = равно, demek 20. С вариант.